Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uning uzaytirish, dogovor va uvidomleniya, qolaversa boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Purfolan. Germaniyaning Deutsche Welle agentligining axborotiga ko'ra, 13 avgust kuni Vladimir Zelenskiy Kiyevda ingliz tilida bergan bayonotida Ukraina armiyasi quruqlikdagi qo'shini bosh qo'mondoni general Sirskiyga tayanib, Ukraina qo'shinini 13 avgust kunini o'zida Rossiya Federatsiyasining Kursk viloyatida 74 ta qishloq nazoratini o'z qo'liga olganini bildirgan. Zelenskiyga ko'ra, Ukrainani ayni paytda Rossiyadan Kursk viloyatini tortib olish rejasi yo'q va bu reja ilgari ham bo'lgan emas. RIA agentligi tarqatgan ma'lumotlarga ko'ra esa, Rossiya Kurskda hech qanday yo'qotishga uchramadi. Sudja va Korenova atrofidagi janglar hali ham davom etmoqda. Shuningdek, RIAga ko'ra, Rossiya armiyasi Kurskdagi deyarli barcha liniyalarni nazorat qilmoqda. Bir so'z bilan qisqagina qilib aytganda, hozir har ikki tomon ham ya'ni Rossiya va Ukraina bir-biriga qarama-qarshi ruhdagi axborot tarqatishda davom etmoqda. Ukraina Kurskda 74 qishloqni oldik desa, Rossiya Kursk fronti nazorat ostida demoqda. Haqiqiy vaziyatni o'rganish uchun esa Rossiya tomon Kursk frontiga Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson Huquqlari Kengashi a'zolarini kirishiga ruxsat bermayapti. Eshitmaganlar uchun eslatma, Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh komissari Ravina Shamdasani 13 avgust kuni o'z bayonotida Kremlga e'tiroz bildirgan. Uni ma'lum qilishicha, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Moskvadan Kursk viloyatiga kirib, u yerdagi odamlarning ahvolini o'rganishga ruxsat so'ragan edi. Biroq rasmiy Kreml Birlashgan Millatlar Tashkilotiga rad javobi bergan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh komissari Ravina Shamdasaniga ko'ra, agar Moskva Kursk viloyatiga inson huquqlari bo'yicha kengash ekspertlarini kirishiga ruxsat bermasa, Kurskning ichkarisidagi aholi ahvolini o'rganishning imkoni bo'lmaydi. Tabiiyki, u yerdagi qirg'inlar ham keyin tasdiqlanmaydi. Boyasa kengashning kirishiga Rossiya imkon bermayapti. Rossiyaning sobiq prezidenti va xavfsizlik kengashi raisining o'rinbosari Dmitriy Medvedevning 13 avgust kuni yagona Rossiya partiyasining kengash yig'ilishida bayon qilishicha, Ukraina Kursk viloyati uchun munosib jazosini oladi va Kiyevdagi Amerika Qo'shma Shtatlari laychalarining aqlsiz qarorlari sababli endi butun Ukraina javob beradi. Medvedevning qanday jazoni nazarda tutganini esa faqat va faqat vaqt ko'rsatadi. Ukrainaning Mirotvorets agentligi axborotiga ko'ra, Ukraina qo'shini Belgorod viloyatiga hujum tashkil qilmoqda. Belgorodning Krasnaya Yaruga tumaniga 13 avgust kuni o'nlab Zenit raketa tizimi orqali zarba berildi, ammo Belgorod mudofasi Kiyev kutgandan ancha mustahkam bo'lib chiqdi va Ukraina armiyasi Belgorodga kira olmadi. RIA agentligini Rossiya mudofa vazirligiga tayanib axborot berishcha, 13 avgust kuni Ukraina frontida Rossiya armiyasining shimol bo'linmasi bilan bo'lgan janglarda 65 nafar, g'arb bo'linmasi bilan to'qnashuvda 470 nafar, janub bo'linmasi bilan kechgan jangda 510 nafar va markaz bo'linmasi bilan janglarda umumiy 635 nafar askaridan ayrildi. Rossiya armiyasining Dnepr bo'linmasi esa 13 avgust kuni Ukrainaning ikkita eng yirik qurol omborini va uni qo'riqlayotgan 100 nafardan ortiq askarini yo'q qilishga muvaffaq bo'ldi. RIAga ko'ra, Ukraina harbiy texnika tomonlama 13 avgust kuni 52 ta dron, 1 dona HIMARS raketa tizimi, 4 ta Fransiyada ishlab chiqarilgan aviabomba va 1 dona Mi-8 vertolyotini yo'qotdi. Eslatib o'tamiz, Ukrainani Kursk viloyatiga bostirib kelishi va undan keyingi Rossiyani butun Ukrainani jazolashi G'arb tomonidan to'liq qo'llab-quvvatlanmoqda. Bunga oddiy misol sifatida Yevropa Ittifoqi diplomatiyasi otasi Jozef Borrellni 13 avgust kungi bayonotini aytishimiz mumkin. Borrellni bildirishicha, Kiyev hozir Kursk viloyatiga bostirib kirib, juda to'g'ri ish qildi. Sababi Ukrainani boshqa yo'li yo'q. U Rossiyaga o'tib ketgan yerlarni qaytarib olish kerak. Kursk va Rossiyaning ichkarisidagi boshqa viloyatlarga hujum esa hozirgi vaziyatda eng to'g'ri qadam sanaladi va Yevropa Ittifoqi Ukrainani agar u Rossiyani
Ukrainaning poytaxtiga bostirib kirsa ham to'liq qo'llab-quvvatlaydi. Shuningdek, Ukrainani yangi hujumlar uchun unga kerak bo'lgan barcha harbiy texnikani yetkazib berishda davom etadi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.